900. 900? Bu max emas, u Pro-ku. Necha pul qilib berasiz? 650 bo'ladimi? Yo'q, undan kam yo'q. 900 dan kamiga bermayman. Chunki o'zim tutganman-da, asrab avaylab tursa. 16 olgandan keyin uni sotib olmayman. Nima aybi bor? Aybi yo'q. Ha. Xulosasini tekshirib olsangiz bo'ladi. Hop, prashka berib qo'yibsiz va уже. 86 nechta? 128 talik. Qimmat so'raysiz, 650 beraman. Yo'q, lekin. Ha. Nima? O'zi aytolmayman-ku, o'zim avaylab tutgan telefonimda. Ha. Necha pul qilib berasiz? Oxiri 800. 650 beraman. Yo'q. Shuncha qizdan ovomiz va shu qattimlik qilmayapti unaqa. Qizga ko'p olib qo'yasiz-ku, qimmat kelib qo'yasiz. Ular endi arzonroq beryapti-da. Ko'rgan bo'lsangiz. Mana arzonroq beryapman-ku aytganimdan. Qarang, tortishmaymiz, 700 beraman. Bering. Simlari, hamma narsasi bormi ish qilib? 800 bo'lmoq oxirida, 700 beraman. Bering. Holatiga qarab. O'zi unaqa olmayapti. Zaryadkalari ham bor, original ichidan chiqqan. Shularga olib tushib beraman hozir. Sizga to'g'ri kelsa olib tushib beraman. Bo'ldi, 700 beraman. 800. 700 beraman. Bering, tortishmang. Yaxshi narx bo'ldi. Narx qaytyapti, 17 chiqdi уже. O'zingizga nimadir telefonlar kerak bo'lsa, qilib beramiz, xudo xohlasa. Unda shu 17 qiz qo'ydim, o'shangizni sotib oldim. Bo'ldi. Sizga cho'tka narxlarda qilib beramiz. Bo'ladimi? 700. 14 emas-ku, bu 700 deb tashladingiz. 700 bera olaman. Bersangiz agar. Telefonni ham aytdim 700 deb. Xo'p dedingiz. Kelgandan keyin gapingizdan sakrayapsiz, 900 yuboryapsiz. 700 beraman, bo'ladimi? Mayli, xo'p, Tushundim. Xo'p, mana sim zaryadkalarini ham beraman deyapsizmi? 1 2 3 4 5 6 7. Mana tuturasizmi? Da. Tepada emasmi ish qilib? Pastda. 2 3 4 5 6 7. Beni tekshirib olsam, mana pulingizni sanab olsangiz, Xo'p bo'ladi. xudo xohlasa kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimiz borib olib ketamiz. Bizga aloqa qilsanglar bo'ladi. Ishonamiz sizga. Bo'l. Xo'p, buni tekshirib olaman. Faqat simini bilan zaryadkasini nima qilamiz? Beraman. Olib berasizmi?